Men oshiqqandim yosh shumida ona, shumida yorug' deb nom olgan makon. Ko'rdim-ku odamlar zulmlar aro, zulmatlar ichida saqlayapti jon. Men oshiqqan dunyo shumi onajon? Chirkin havosidan bo'g'zim kuyyapti. Bir yuzda ikkita afti borlari mening nafasimni to'sib qo'yyapti. Borib yo'qlamaydi jigarni jigar, qo'li quruqlarga uzatmaslar qo'l. Shumida odamlar qiyomat qadar bir-birini qulatib ketayotgan yo'l. Shumida onajon, dunyosi shumi? Kelganlar ketarin qo'ygan unutib. Haqning huzuriga borsa bo'larmi, shaytonning qo'lini yo'lini tutib. Odamni qirishga oshiqsa odam, och qolgan kimsani ko'rmaydi to'qlar. Faqat va'z o'qisa qilarkan alam, oriyat haqida nomusi yo'qlar. Men oshiqqan dunyo shumi onajon? Aytmagan edingmi oq-u qorasin? Kim pulga cho'milib yuradi xandon, kim ichga yutadi mudom nolasin. Men oshiqqan dunyo shumidi ona?